Mana yuribdi o'zini. Yakshanba kuni kelib, Xalq uchun. Mana bizlarni asamimizga buzib, Uchun izlab. Kistamizdan xarajat qilib moshinada yurgizib o'tiribmiz. Lekin kelib sizlarni ahvoling qanday deb so'ramaydi. Keladida постоянно kamchilik izlaydi mana. Boshliqning ahvoli mana shu ahvol. Yakshanba kuni. Beforma talabga bo'ysunmagan. Qani siz, sizni kimligingizni kim biladi oqshom? Qayerga boryapsiz? Qayerga boryapman? Hech yerga bormayman. Kelyapsiz. Nimaga borib? Magazinga chiqib keldim, kola olib keldik. Shunda yurishingiz Ichishimiz uchun. Mumkin, nimaga mumkin emas? Yordam mashinasida shunday foydalanish mumkinmi? Nimaga mumkin emas? Mumkinmi? Ha, kistamizdan xarajat qilib o'tiribmiz. Qanday? Nima yordam ko'rsatyapsizlar? Savol. Nima yordam ko'rsatyapsizlar? Nima yordam Ha? bermadi? Nima yordam ko'rsatding hali? Bo'lding, yaqinda bo'lding. Nima yordam ko'rsatding? Men sizni sizlayapman, senlamagan ekan. Nima deyish kerak? O'tgan kuni keldilaring, undan oldin kuni keldilaring. Ishlatgani qo'ymayapsizlar umuman. Bu yordam sifatini nazorat qilish uchun yuribman. Ya nazorat bo'lyapti. Moshin soz. 100% javob beraman. Hamma tomoni soz. Shunday yurishingiz yaxshimi? Chaqirib qo'yib tushing. Nima muammo bo'lsa qilib yotibmiz kistamizdan. Nima deyishim kerak hozir? Aka deyishim kerak. Har kuni kelasizlar. Har kuni kelasizlar. Bir keldi. Suyakkacha o'tib ketdi. Har kuni Nima kelaman. ustuna joli bo'lyaptimi? Gapim ustuna joli bo'lyaptimi? Har kuni kelaman. Kuni ustuna joli bo'lyaptimi? Har kuni kelaman. Yo'q, har kuni ko'raman seni. Joli qilyaptimi? Kim joli qilyapti? Men ishdan olmasdan